Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Sifat uz admini Sujon do'stlar. Ko'rib turganlaringdek, Lacetti variant asosida xarid qilsak bo'ladi do'stlar. 3400 pullik bo'lsa, variantga kelishaverasizlar. Mashinamizning holati yaxshi. Yurgani ham kam 187 mingmi, 89 mingmi yurgan. 190 mingmi deylik. Mashinani ko'ringlar, like bosing, Sifat uzda qolamiz. Mashinamizning narxi arzon, variant asosida xarid qilaveramiz. Do'stlar, ko'ringlarchi, kimgadir Lacetti kerak bo'lsa, yaqinda bir Lacetti qo'ydim, variantga Lacetti qo'yildim. Shu odamni hali ham bizda qilishadigan, shuning uchun yana bitta Lacetti keldi. Egasini o'zidan mini yurgan mashinasi. 2009-yil 187 ming yurgan. 190 mingga borib qolgan. Kraskasi yatpadida bor deyishdi, kelishib qolsa, bitta tekshirib olasizlar. Lacetti holati yaxshi. Balonlari o'rtacha holatda, qishda almashtirib olinadi. Motor yaqinda qilindi. Abkatkada hozircha motor yog' yemasligi garantiya bor. Chunki yaqinda o'zlari qilishdi. Tanish odam mashinasi. Uyni oldim mana qo'yibman. Ko'ryapsiz, ko'rayotgan bo'lsangiz. Mashinaning holati, apshkasi yaxshi, podyomlari ham chiroyli turibdi. Hamma yo'q yaxshi. Mashinamiz ikkinchi pozitsiya. Lelolum kovrik chihol yechib olinar ekan, bar mexanik korobka, u sistemalar ham turibdi. Aerobag zavodsko ikkinchi pozitsiya avtomashinamiz, ikki qilinmagan. Salon holatdan ham o'zi bilinmay turibdi. Bu generalni yozib berasiz. Afarmleniyami? Afarmleniyasi, afarmleniyani qilib berasiz. Dokumentda muammo yo'q. Dokumentda muammo yo'q, egasini o'zini nomida o'zlari minib yurgan mashinasi. Mashinaning holati yaxshi, xudo xolasi hamma yo'q pechat turibdi. Ustlar, diatbadlar shilingan joylarga sepilgan bo'lishi mumkin. Minaman degan odam uchun holati yaxshi. Xo'p, 100 tali temir metani. Zapaskasi uni turgan bo'lishi kerak. Mana yaqinda motor qilingan, shuning uchun ham narsalarga turibdi. Holat ideal. Bu mashinamiz yaxshi, egasini yurgan mashinasi aytganimdek. Kelishib olsanglar ustiga tekshirib olasizlar. Motorni holatini hozir ko'rsataman. Aka, motorni yaqinda qildirdim bizni. Xudo xolasi abez-mabez hamma yo'q chiroyli ishlayapti. Xo'p, 18 motorlik. Motor yog' yemaydi deyapti. Gidravlik ABS sistemi, yaxshi akkumulyator qo'yilgan. Kondisioner, ikkinchi pakalangan redoktor. Xullas, mashina minishga tayyor. Pultlari bor mashinamiz. Pulti yo'q. Narxi nechmi? 7,5 mingdan tushib beramiz. Kelishamiz, xudo xolasi. Varianti ham bor. 3-4 ming puli borga variantga chiqib o'radi. Berib o'radi. Do'stlar, 3-4 ming pullar ham bo'lsa, foizsiz. Shunday berib o'radi. 3-4 oyga variantga beriladi. Qiziqqanlar bo'lsa, 3000, 4000 pullar ham bo'lsa, variant asosida sotib olib, ishlab, ustalaringiz ham bo'lar ekan, aka bilan kelishib olib. Telefon nomerimiz 97. 667 77 37. 77 37. Katta rahmat, bozorni ham bersin.